Mana, hurmatli fermer xo'jaligi rahbarlari, Xitoy Respublikasidan yangi silos uchun 2025-yilda yangi urug' kirib keldi. Mana, o'zimiz bilan to'g'ridan to'g'ri shartnoma qilib olib kelishdi. Mana shu urug'ni savdoga chiqaryapmiz. Mana, Xitoyni o'zidan kelgan mutaxassislar yonimizda turishibdi. Mana, Xitoyni o'zidan kelgan mutaxassislar. Bu makkani bo'yi 3,5 metrdan baland deyishyapti. 1 gektar yerga 25 kilo. Agar endi bizni sharoitda, yer sharoitiga qarab oshiqcha ham eksa bo'larkan. Bu yangi urug' silos uchun o'ta kuchli urug' deb tavsiya berishyapti bizga. Bo'yi 3,5 metr, hattoki undan o'sib ketishi mumkin, agar o'g'itni me'yoriga qarab deyishyapti. Mana, hozir o'zlari ham tavsiyasini berishadi, mana. Assalomu alaykum. Yaxshisizlar. Hozir mana silosga egilayotgan tuxum Yongyuy Sanxo. Buni 1 gektarga 25 kilo egisinglar. Bo'y soni 3,5 metrdan oshadi. 1 gektardan salmog'i, endi silos beradigan salmog'i 90 tonnadan 130 tonna beradi endi. O'g'itlarni yaxshi berasizlar. O'g'itni o'sha o'zimizni makkani normasida berar ekanmiz, undan oshishi shart emas ekan. O'zimizni makkani berayotgan, o'zimizni urug'larga berayotgan normada beringlar deyapti. Lekin o'sha haligi qo'shimcha suspenziyalar bilan tarbiya qilsalaring, hattoki o'sha 130-140 tonna deyapti, massa beradi deyapti. Bu haligi o'rtacha ko'rsatkichni aytyapti bular, minimal maksimalni o'rtasini aytishyapti ekan. Mana, xudo xohlasa, bug'doydan keyingi mana yangi urug' birinchi yili kirib kelib ekilyapti. Bu bunaqa sort kirmagan hali deyapti. Bo'y borasida заказ bo'yicha keldik deyishyapti. O'sha eng uzun, eng bo'ydor, hattoki shamolda yiqilmaydigan, baquvvat, tanasi o'ta baquvvat deyishyapti. Xudo xohlasa, bu yil ekamiz mana.